xatonoma Afg'onistonda bu cumhuriyat yiqilmadan avvalda toriblar bilan afg'onlar rasmi muzokara bor edi. Bunga o'xshagan bir prosedura, bir mekanizmani dobora nimaga keltiradi deb yani chekinchalari bor, qo'rquvlari bor. Ayni zamanda bu muxoliflar tarafından himoya etilishining da bu qat'anomani sababi bu. Ya'ni xorijdagi muxoliflar umidvorlarki, bu qat'anomadan sonra Afg'onistonga muazzab bo'layotgan o'sha namoyinda yana bir afg'onlar arasida ko'rishma, yana afg'onlar arasida muzokarada bir mexanizmani boshlatarmi deb umidvorlar. Toliblarni norohatliklari ham yuzayi sal, ya'ni sat'iy bir norohatlik ko'rkazdilar. Qarang, bu qaror o'zi 13 ray musbatidan chiqdi. 2 ray o'sha doimiy uyalar mumtani berdilar: Çin va Rusiya. Agar toliblar bunga voqean nima qilsalardi, norohat bo'lsalardi bundan, bu Çin va Rusiya vositasiyla buni qat'anomani nima bo'lsa sodir bo'lishini moni bo'labilirlardi. Tolibon hukumati buni qabul etmagan holda bu qanday natija beradi? Bu qat'anomaning natijasi nima bo'ladi? U nimaga kirmaydi toliblar. Ya'ni ko'rasiz, buni qabul etmayozdi. Faqat keraksiz dedilar. Yo'namo bor, shu bor, bu bor. Keraksiz bo'lishini ham mashvara etmamasi. Balki deydi, bizim shu anki rejimga ko'p muxolif bo'lgan birini tayin qiladilar va yana bizlarni boshimizga yana afg'onlar rasmi muzokara deb bir nimani ketirardi, chekinadilar, ya'ni qo'rqadilar. Bo'lmasa Bunun toliblar ham ko'p bu nimadan nimalari yo'q. Yani toliblar nimasi shu: bu Afg'onistonda nimasi bitta, ya'ni biz markaziy hukumatni qurdik, mashruiyatimiz bor, bu markaziy hukumatni toning, boshqa bir nimaga yer bermang, deydi. Faqat bu yerda toliblarni norohat etgan nimasi, qat'anomada yer olgan o'sha daxilda va xorijda bo'lgan siyosiy aktyorlarni Afg'oniston masalasini hal uchun harakat etsinlar. Bu xorijdagi muxolif guruhlar bundan biroz umidvorlar, bizdan yana nimaga qo'sharlar bu prosedura deb. Toliblar bo'lsa bundan bir narsa bo'lsin tekrardan istamaydilar. Ortiq deydi, biz Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga keltirdik, bizlarni tanisinlar va bizlar bilan taomil etsinlar va bu shaklda davom etalim, deydi. namoyinda tayin etish masalasi emas. Bu yerda buni oldinroq o'zingiz ham aytdingiz. Keng qamrovli hukumat masalasi, qizlarning tahsil, ta'lim va bu masalalar ham muhokama bo'lishi mumkin. Bu namoyindaning tayin etilishidan ham asosiy maqsadlardan biri shu bo'lsa kerak. Shu, aynan bu narsalar, ya'ni toliblar istamayishi ham bu narsalarni kelib bizlar bilan bahs etadi, deydi, bizlar ustida fishor keltiradi. Ya'ni noqiy bir mavzu, masala nima deysiz, muazzila o'rtaga chiqadi deb toliblar nima qilmaydi. Ammo aytanimday, qarang, bu mavjud shartda shu 2,5 yil bizlarga shuni ko'rkazdi: Sozimon Milalni toliblarni ustiga tahmil etajak ko'p bola vasila nimasi yo'q, instrument nima deysiz, yo'q. Ya'ni toliblar shuni ko'rdilar, qarang, ba'zi vaatlari bor edi. Bu vaatlarni yerga keltirmadilar. Yerga keltirmadiklari taqdirda buni natijasiyla qarshi qarshiya qolmadilar. Ya'ni qarang, hanuz agar bo'lmasaydi, toliblar bu masalani cho'zardi, hal etardi. Ya'ni xotinlarni maktabga ketish masalasini hal etardi va hukumati farog'at qurishni hal etardi. Ama hech birini bular nima qilmadilar. Belliki buni etmadan da bir shaklda mashruiyat, ya'ni uluslararası toplum tarafından, uluslararası jamoat tarafından mashruiyat olabileceklerine inanadılar.